Lo, Ha, nima qilyapsan bu 7-qavatli uyni oldida? Aka, sevgan qizimni kutyapman, aka. Sevgan qizimni kutyapman. Sevgan qizing 7-qavat turadimi? Ha, 7-qavatda turibdi. Ha, ana Ummon muzikasi bor-u. Ha. 7-qavati qolib ketdi yuragimni parchasi bor-u. Ha. Ana shunga tushar ekanda ish qilib tashlab ketmaganmisan? Yo'q, tashlab ketmagan. Tashlab ketib qolsa nima qilasan? Tashlab ketib qolsa. O'laman degan. Qani u qiz? Chiqayotgan bo'lsa kerak. Ha, ana u qizmi? Ha? Nechinchi yil u? Bilmayman. Yilini bilmasang gaplashganmisan? Shukrullo aka, biz birga bo'larmiz. I, Shukrullo, nima bo'ldi? Qara, bir minut qarab o'rgan. Nechinchi yil u qiz? Bilmayman, aka. 2011 emasmi? 2011. 2001. Ha, sen nechinchi yilsan? 2000. Yosh. Ko'zlaringni qorasini, kipriklaring sodasini.